Gelikka raqobatchi yo'q deysizlar, mana, o'rtoqlar, Dubayda buni ham keltirib qo'yishibdi. Albatta, Xitoy modeli BJ80 ekan, ko'rishinglar mumkin. Hattoki mana yonlarini ham o'xshatib qo'yibdi. Orqa tomonni ko'rsataman. Shunaqa model umringizda ko'rganmisiz? Qarang. Orqasi ham почти bir xil. Ochilishi ham. Mana. Hozir salonni ko'rsataman. Mana eshigini ochilishi ham bir xil. Bismillahirrohmanirrohim. Gaz berib ko'ramiz. Ovozi ham yomon emas. Mana bu yoq to'liq наппа кожа. Mana bu yoq to'liq наппа кожа, bu yoqda esa mana karbon, karbon, tepasi alkantara mana. Mana orqa tomonida bu yoqda monitorlar ham qo'yib qo'yishibdi. Men bunisiga maza qildim, o'rtoqlar, UAE edition, ya'ni faqatgina bu yerda Dubayda mana shu versiyani olishingiz mumkin. Only one left. Only one left. Ha, bitta qolibdi, o'rtoqlar. Dubayda bitta qolibdi bu mashinadan. Hammasi sotilib ketibdi.